Kromkani ishlab berishga yana bunaqa yaxshi qattiq plastmassadan 0408 gacha ishlab tashlaydigan kromkani avval kromkadami premium kromkadami chiqqandan keyin chetini olib tashlashga mana shunaqa qo'shimcha nima ham keldi. Undan tashqari 0406 liralarni ingichkani olib tashlaydigan mana zapasnoy pichoqlari bilan zapasnoy pichoqlari bilan bunaqasi ham keldi mana. Xo'p. Buni $20-25 sotamiz. $20-25.